Xo'p, tuzalib oldim, lekin asablarim joyiga kelgani yo'q. Asablarim ming hozir. Men sizlarga mana bitta tema haqida gaplashamiz. Bugun qarz temasi. Men sizlarga mana bitta zametkaga qo'yib qo'yaman. Bu menga dekabr oyida mana shu yil oxirida men senga qarzimni qaytaraman degan odamlarni gapi bilan mana shu zametkani mana qo'yaman. Qarz berganman bu odamlarga. Hammasiga mana shu summani menga qaytarish kerak. Bu odamlar dekabr oyiniki bu faqat. Tushunasizlarmi? Hali yanvar, fevral bor. Mayli, ular haqida gaplashmaylik. Buni ichida, конечно, ikkita uchta o'zim o'rtoqlarim ham bor. Ular vaziyatni tushuntirgan. Shu dekabrni oxirigacha qilib beraman deganlar. Mayli, qolgani bo'lsa, men telefon qilib, o'zimni pulimni so'rab, yalinib yurgan odamlarim. Mana shu 4 ta 5 tasi qolgani. Mana mashtimga keltirdinglar уже to'g'risi. Men Instagramga ham qo'yaman, yozaman ham, уже chizaman ham, любой narsa qilaman. Men chunki уже реально charchadim, yalinib.